Amerika Qo'shma Shtatlari Uyg'urlarga bosim bois Xitoyga jazo choralarini kuchaytiradi. Xinjiangda yetishtiriladigan barcha paxta va pomidor mahsulotlari importiga taqiq qo'yiladi. Amerika o'tgan yili Xitoydan 9 milliard dollarlik qiymatda paxta sotib olgandi. Britaniya hukumati Uyg'urlarga bo'layotgan nohaqsizliklarni dahshatli vahshiylik ekanligini va javobsiz qolmasligi kerakligini urg'uladi. Xitoy tashqi ishlar vazirligi esa Uyg'urlar masalasi Xitoyning ichki ishi ekanligi va unga aralashishga hech kimning haqqi yo'qligini bildirdi. Xitoy paxtasi va pomidoriga taqiq qo'yilishi Uyg'urlar himoyasi yo'lida Tramp ma'muriyati ko'rayotgan choralar orasida eng ko'lamlisi ekani aytilmoqda. AQSh bojxona va chegara nazorati qo'mitasi bayonotida aytilishicha, taqiqqa bu mahsulotlarning tutqunlikdagi Uyg'urlarning majburiy mehnati bilan ishlab chiqarilganiga oid ayblovlar asos bo'lgan. So'nggi taqiq Xinjiangda yetishtiriladigan paxta tolasi, paxtadan ishlab chiqariladigan kiyim-kechak va to'qimachilik, shuningdek pomidor mahsulotlari va urug'lar importini nazarda tutadi. Amerika bojxona va chegara nazorati qo'mitasining ma'lum qilishicha, yangi taqiq 3-chi davlatlarda ishlab chiqarilgan mahsulotlarga ham tegishli bo'ladi. Bu kabi mahsulotlar majburiy mehnat bilan tayyorlanmagani lozim dalillar asosida to'lig'icha isbotlanmaguncha Amerika Qo'shma Shtatlariga kiritilmaydi, chegarada tutib qolinadi. Ichki xavfsizlik vazirligi tarkibiga kiruvchi mazkur agentlik hisob-kitoblariga ko'ra, AQSh o'tgan yili Xitoydan qiymati 9 milliard dollarga teng paxta va 10 million dollarlik pomidor mahsulotlarini sotib olgan. Britaniya Xitoy hukumatining Uyg'ur ozchilikka bo'layotgan zulmini vahshiylik deb atadi va majburiy mehnatdan foydalanganlikda gumon qilingan mahsulotlarni olib kirishga taqiq e'lon qildi. Bu haqiqatda dahshatli. Boshqa davrda yo'q bo'lib ketdi deb umid qilganimiz vahshiylik bugun xalqaro hamjamiyatning yetakchi a'zosida ro'y bermoqda. Janob rais, bunga javob berish bizning ma'naviy burchimizdir, dedi Britaniya tashqi ishlar vaziri Dominic Raab. Hukumat shirkatlarga majburiy mehnat ishlatilgan mahsulotlarni import qilmaslik uchun qat'iy ko'rsatmalar bergan. Xitoy hukumati Uyg'urlar majburiy mehnatga jalb qilinayotgani haqidagi barcha ayblovlarni yolg'on degan va AQShni sanksiyalarni zudlik bilan bekor qilishga chaqirgan. Xinjiang masalasi Xitoyning to'liq ichki ishi. Birorta davlatning Xitoy ichki ishlariga aralashish huquqi yo'qdir. AQSh birlamchi haqiqatni hurmat qilishi, zudlik bilan noto'g'ri qarorni bekor qilishi va Xinjiangga bog'liq masalalar orqali Xitoy ichki ishlariga aralashishni to'xtatishi lozim. Xitoy milliy manfaatlari qadriyatlarini himoya qilish uchun barcha zaruriy choralarni ko'radi hamda o'z mustaqilligi, xavfsizligi va rivojlanish manfaatlarini qat'iy himoya qiladi, dedi Xitoy tashqi ishlar vazirligi rasmiy vakili Chao Lijiang. Dekabr oyida Xinjiangdagi qayta tarbiyalash markazlarida qolayotgan 100 minglab Uyg'urlar majburiy ravishda paxta terimi va uni qayta ishlash sanoatiga jalb qilingani haqida hujjatlar oshkor bo'lgandi. Amerika prezidenti Donald Tramp Xitoy paxtasi va pomidorlarga qo'yilgan taqiq ortidan harbiylar bilan aloqador deb ko'rilgan Xitoyning yirik 9 shirkatini ham qora ro'yxatga kiritdi. Ularning orasida Xitoy neft giganti, Xitoy milliy offshore neft kompaniyasi, Knok hamda o'tgan noyabr oyida Apple shirkatini ortda qoldirib, dunyoning 3-chi yirik smartfon ishlab chiqaruvchisiga aylangan Xiaomi kompaniyalari ham bor. Sanksiyalar ortidan Xiaomi'ning Amerika bozoridagi hissalari narxi 14% arzonlagan.